Özümge men özüm qoydum köp sual. Bugunki bizlarni qiynag'ach bu hal, javobni siz aziz xalqimga sunay, ilhomni tinshig'ach suring bir xiyol. Baxtimdur va yoki ta'leysizlikim, dunyoga uyg'ur bo'p tug'ilmoqliqim, bir go'zal vatanni tashlab kelib, yot eldi hijronda sig'inmoqliqim. Dediki, baxtingdur bilsang tushansang, nima bo'lsang inson bo'p yaralganliqing, o'qishni va yoki erkinlik izlab mushkul bir safarga atlanganliqing. Dedimki, jazomu va yoki sinoq, vatan tuprog'idan ayrilmoqliqim, do'zaxga boshlarmi yoki jannatga har zaman uyg'ur deb to'limoqliqim. Dediki, imtihon dunyosidir bu, sabringdur qalbiga yo'l olganliqing, boshlaydi jannatga gumon qilmag'in, har tiniq mazlum deb jar solganliqing. Umidni insondan kutganlikdanmi, yetim boladek qilib qolganliqim, tarixni unutib bugungi mast bo'p, dushmanning hiylasini tuymaganliqim. Dediki, yolg'izlik pushurar seni, umid u o'zingdir tik turganliqing, tarix u yiltizing unutmadingki, dalildir bugunga ulug'anliqing. Dedim men dushmanim nimancha kuchlik, signalmi yo'qolishqa qitilganliqim, yana kelib kallamdan o'tmaydi faqat, pul uchun do'stimdan setilganliqim. Dediki, kuchlikning xilidor kuchlik, oldimisin bu halga chip qolganliqing, manfaatning na dini na do'sti bo'lsin, muhimi buningdan dars olganliqing. Birlari vatan dedi, birlari millat, birlari kishilik huquq, birlari ummat. Sanısam sanaqsiz meningde illat, bu mudur sababi qilishimga zillat. Dediki, inson u zaminda yashar, ummatmu parchadan tashkil topar, doktormu eng avval jiddiga baqar, bu uchini ixtilob ahliga apar. Sipimiz chuvalchaq, nimancha ratsiz, nimishqi bo'lolmas haq biz, tilimiz birdur, dinimiz muhim, va lekin aramizda fitnalar cheksiz. Dediki, til din bir afzallikingdir, o'xshamas fikrlar go'zallikingdir, xatosi fikrni odamga tanqib, qarindoshga nafrating kasallikingdir. Dedim men, kechilar bakli bak uzun, atarmi uyg'urga qo'yashliq tanglar, ustida yuraklar ushiduq shuncha, kelarmi ichimizdan kuldigan chaqlar. G'ayratsiz bo'lmag'in umidni kasma, mushkuling to'lidur bo'ynimni agma, en güzel kunlarni yashimidim tehi, manziling uzundur, urib ketma. Bilki siniduq yo'lni tor qildik, mushkulning kayniga xayr yor qildik, savrchan bandiga jannatni bersak, zolimning atsini shaksiz xor qildik.